Joylarga qattiq joylashib olinglar. Hozir aytadigan narximga yiqilib tushmanglar. Sergeli tumani, Xonobodga kelganmiz. Qaranglar, shu yerda bir, ikki, uch, to'rtta kottej qurilgan, 1,5 sotixga tushgan. Qaranglar, угловой, suv, свет, hamma narsa bor, gaz, kommunikatsiyadan muammo yo'q, wi figacha kirib kelgan. Ko'chalarni ko'ryapsiz. 1,5 sotix, uchta xonadan iborat. Narxi вообще zo'r. Угловой desa 72 000, uni yonidagisi bo'lsa 70 000. Стартовый, kelishamiz, ulgurib qolish kerak, bosib yuboradigan joyi. Qaranglar, hovlimiz yashil quticha deyman, bu sizlarni kutib oladi. Juda zo'r зеленый zonalari bor, suvlar kelgan, hamma narsa qilib qo'yilgan. Bu yoqqa ichkarini ham bitta ko'rib chiqamiz. O'zinglarni fikringlarni yozib qo'yinglar, puliga arziydimi, yo'qmi? Bu pulga hozir дом ham bermayapti shekilli. Qaranglar, oshxonani tayyor holatda, kafellari terilgan, aristonlari qo'yilgan, lyustralar bor, kafellar terib, chiroyli qilib qo'yishgan. Yonidagi xonani детский xona qilib yuborsanglar bo'ladi. Qaranglar, zo'r, a, judayam chiroyli, yorug' ranglardan foydalanishgan. Manga rosa ham yoqyapti shu uy. O'zingiz, sizlarga yoqayotgan bo'lsa, yoqyapti deb yozib qo'yish esinglardan chiqmasin. Zal ekan bu. Lyustralarni qarang, lyustralari ham tayyor, havo aylanishiga, yorug'lik tushishiga romlar qo'yilgan. Zalimizni yonida bo'lsa санузел joylashgan, uni ham ko'ringlar. Hamma narsasi tayyor holatga kelgan. Kelish kerak, yashash kerak. Bu родительский спальня ekan. Buni ham qaranglar, judayam zo'r, yaxshi rangda tanlangan. Санузел ni qarang, душевой qilib qo'yishgan o'zi ham. Bu yerdan bo'lsa, okey, kechqurun toza havo kerak bo'lib qolsa, mana shu yerdan kelib bitta toza havo oladigan joyi. Ulgurib qolinglar, bosib yuboradigan joyi. Aloqaga chiqsanglar, kelishamiz, baraka qilamiz. Ikkinchisi ham xuddi shunaqa планировка da bo'ladi. Ulgurib qolinglar, salomat bo'linglar.